to'polonchi, lekin juda ham oqibatli mahallada joylashgan 4 xonali xonadonimizni sizlarning e'tiboringizga havola etamiz. Yangi Hayot tumanining eng ko'zga ko'ringan oqibatli mahallalardan biri Do'stlik 2 mavzesida joylashgan 4 xonali xonadonimizni sizlarning e'tiboringizga havola etmoqchimiz. Joylashuviga to'xtaladigan bo'lsak, qadrli do'stlar, prям ostanovkani biqinida, yo'lni yuzida, Kanechkadan bitta ostanovka oldinda joylashgan, yonginamizda 8 ta do'kon, 4 ta maktab, 3 ta yoki 4 ta bog'cha va undan tashqari kafe, restoran, klinika, poliklinika barcha qulayliklar va sharoitlari mavjud. Endi bo'lsa xonadonimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. Ushbu xonadonimizning umumiy maydoni 105 kvadratdan iborat, OBD balkonlarga ega, frantsuzska planirovka, kirib kelishimizda kichkinagina prixojiy ko'zga tushadi, uzungina koridor. Birinchi xonamiz zalimiz juda ham kenggina qilingan. Zalimizdan chiqib kelishimizda oshxonaga ko'zga tushadi. Oshxona bilan balkonimiz tutashgan. Balkonimiz OBD formatda qilingan, ya'ni 208 ga 4,5 и дополнительный balkonimiz ham mavjud 2 ga 2,5. Hozirgi kunda kladovka qilib foydalanib kelishyapti. Dars yuradigan bo'lsa, bu yerda mini zalimiz o'rtoqli. Har bir xonamiz juda ham kenggina qilingan. Har bir xonamizda oynalar mavjud, ikkita tarafga qaragan. Bu yerda birinchi yotoqxonamiz. Chiqib kelishimizda vanna formatda qilingan sanuzilimiz. Sanuzillarimiz razdelniy qilingan o'rtoqli. Bu yerda bo'lsa уборный xonamiz. Bu yerda yana bitta дополнительный yotoqxonamiz, ya'ni ikkita yotoqxonadan iborat. Ushbu xonadonimizning narxiga to'xtaladigan bo'lsak, 78 ming AQSh dollari belgilandi. Yana sunnatga muvofiq kelishiladigan joyi bor. Xonadon egalariga juda ham srochniy pul zarur bo'lgani uchun srochniy narxlarda belgilandi.